kelgan yo'q, o'sha hokimiyatdan kelib ketishdim. Hokimiyatdan kelib shunaqangi yordam so'ragan ekansiz deyishdi. Men aytdim, o'zlaring yordam beraman dedilaring dedim. Endi mana yordamni berishni boshlanglar dedim. Mana shuncha yangi o'zgarishlar qilyapsizlar deb ular ham hayron qolib ketishdi. Dunyoda yaxshi insonlar ko'p, nima rahmatullohga, Xudoga shukr. Mana ana kamitani yana ham o'qib berishadi. Bir xil insonlar bu ayolni ko'zi ko'radi deyish. Kanjular ham bor ekan. Iloyim shu. Yo, bitta odam yozib yuboribdi xolos. Rahmatullohga iloyim. Mana qanday saboq bo'lyapti ekan. Xudoga shukr, Allohga shukr. Mana mahallamizda bir yaqin insonim kelib meni ularida mana baniya qidirishdi. Xudoga shukr. Mana sizni gaplaringizdan ta'sirlanibman. Endi Alloh insof beribman. Endi musulmonga qorong'i. Assalomu alaykum. Azizlarim, yaxshimisizlar? Kunlaringiz xayrli, barakatli o'tsin. Mana bugun shanba kunlaringiz, oilangiz davrasida tinchlikda, xotirjamlikda, xursandchilikda bir boy kun bo'lsin azizlarim. Azizlarim, yana Furqat tumanidamiz. Mana qaranglar, qanaqa bir chiroyli bo'lib, tomlarni ham xudo xohlasa tez kunlarda bitiramiz. Ustalar qurg'on devorlarigacha urib bo'lgan azizlarim. Chiroyligina qilib mana. Qaranglar, insonni qo'li gul. Sahi insonlarda qilayotgan ishlari doim bir chiroyli, bir go'zal, bir fayzli bo'ladi azizlarim. Barcha shu xonadonga hissa qo'shayotgan, duo qilayotgan, kuzatib, like bosib, ko'proq tarqatayotgan bizni shu videolarimizni insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Nimaki niyatlari bo'lsa, Alloh taolo ko'pi bilan bersin. Azza va jalla biz bandalarda shu sahiylikda, bir ihsonlarda, musobaqa o'ynashimizni juda ham bir yaxshi ko'radi. Mukofotni ajrini inshaalloh ulug' qilib beradi azizlarim. Mana qaylar qanaqa chiroyli bo'lib bitiyapti. Abdurashid, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kuzo yaxshimisiz? Rahmat. Charchamaylik kuch quvvat bersin. Jahongir, valaykum assalom, kecha yaxshimisiz, bormisiz? Rahmat. Imronbek yaxshimi? Xudoga shukr, xolamlar yaxshimi? Ha, borib keldim kechon. Rahmat sizga ham. Hashar keldingizmi? Mana xotirjam gaplashamiz. Bo'ldimi? Yo'q, ular charchab qoldi-yu. Ha. Kecha yo'l dedingiz-da. Mana azizlarim bugun bu tomonda ham iloji boricha ochib, shu bilan bir xilda qilib, boshqatdan yopib, unaqa oralari bor bularda iloji boricha yo'qotamiz sizlarim. Suv mana mana yerda ketyapti, suvlar tortamiz. Endi santexnik chaqiramiz endi iloji boricha. Qanaqa bir chiroyli bo'lib. Shu Muslima singlimizni ham orzusi to'g'risi o'zi bittagina hammomida. Alloh bandasiga ko'pi bilan beradi. Agar yaxshi insonlarni bir ruboro qiladigan bo'lsa, ko'pi bilan, ortig'i bilan beradi azizlarim. Sizu bizga ham shunaqa bir ko'pi bilan, ortig'i bilan bersin. Allohdan so'rashdan uyalmasligimiz kerak, qo'rqmasligimiz kerak azizlarim. Allohdan yaxshisini so'rashimiz kerak. Yaxshisini so'raganda qanaqa so'raymiz? Masalan, kimdir menga 2 xonali uy bergin deb so'raydi. Yoki menga bir jentra mashina bergan yoki bir Nexia mashina bergan deb so'raydi. Yana bir inson so'raydiki, "Ey Allohim, menga eng yaxshisini bergin" deydi. Uyini ham eng yaxshisini bergin, mashinani ham eng yaxshisini bergin deb aytadi. Shunda Alloh taolo birinchi so'ragan bandasiga haqiqatan shu so'ragan narsasini yoki 2 xonali uyni beradi yoki assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yoki bir uy beradi yoki bir jentra mashinasini beradi. Endi ikkinchi odamga, "Ey Allohim, menga yaxshisini bergin, eng yaxshisini bergin" degan odamga Alloh taolo juda katta narsasini beradi. Balki 5 xona uy berar, balki kattaroq mashina berar azizlarim. Alloh bandasiga nima yaxshiligini o'zi biladi azizlarim. Alloh bandasiga yaxshi narsani ravo ko'radi. Shuning uchun Allohdan har doim so'rashdan, niyat qilishdan, duo qilishdan hech qachon tortinmasligimiz kerak. Allohdan so'rashimiz kerak azizlarim. Mana qaranglar, g'ishtlar ham juda ham bir chiroyli urilgan.
Az bu tamamen gem otamız. Küçelerde hem seçki yakalayımız azlar. Küçeler hem çengek hem betlerde bana. Asfalt. O nereye bu gem bette bu mekan asfalt. Bana kare kanaka çıralı. Ciddi hem çıralı bu oğlan. Her sefer şu işlerimden birge kalıyorken işlerimi doğrusu bir yakınıge, bir ahırıge, borgen sarı cüdyen bir kursağım bulamam. Bimar bulaçalarımızda bana köpüdap ihsanla çöğütse, bir meblağ yığılıyorsam cüdyen kursağım bulamazlarım. Şimdi bugün işçi ustalarda kısa kitap kılıp, reşot kılıp, huda kılısı. Bunlar da razı koyalımız. Yani kanaka bir çırağıyla, bir tertipliği bulup, bitti. Tepesi geken yok kılığımız azlar. Tepesi geken yok kılığımız. Azlarım hazır mesela yine bir nesane tutuk hemen. Doğrusu uzun benim közümü, 10 tamamım közümü zireniyası 3 yarım, minus 3 yarım. Çap tamamım ki minus 0.75. Şimdi hem uzağda körgen kıynel hemen açığı. Şimdi közü hıralar gibi kıyındı doğrusu. Şimdi közü acıza yolu umuma kıyın azlarım. Şimdi hareket kılarımızı dokalası nasipse. Eğer az yine bu sebebi yaralı sezadigen bulsa. Şu közlerine suni gafar koydurup yakşı insanlarla birlikte hareket kılarımız. Bunun için azlarım iltimas kılardım ki közleri körmemekin, körmemekin diğer insanın yapışı gereğimiz. Sebep uzun başımda otken kıynelemem, hiç kuru kıynelemem, maşinimin yeniyem. Ki gündüz yürüyem deyem, şimdi açık takmazsam uzadı körmeyemem, hıra körmeyemem azlarım. Şimdi uzun benim vaktim bulma yaptı. Vaktim bulsa şu 10 közümge suni gafar koyduramam. Bu da halese. Şuna kılarımız azlarım. Azlarım şunaqa, sizlarga hozir men yana bir rivoyatni gapirib beraman. Hasad uchqunlari. Bir mahallada ikki qo'shni juda bir inoq yashab kelishar ekan. Nima bo'pti yoralardan olamishiga o'tib, bir-biriga teskari bo'lib, bir-biridan haligi uyda kim baland qurish bo'yicha haligi musobaqa o'ynashni boshlab qo'yibdi. Bir qo'shnisi uyini ozgina baland qilib qo'ysa, ikkinchi qo'shnisi kelasi yil yozga kelib shu qo'shnisidan ko'ra uyini bir qarish tepaga ko'tarib qo'yar ekan. Shunaqa vaqtlar o'tib, boribdi, vaqtlar o'tib, boribdi. Hali qo'ni qo'shnilar borgan sari uylarini yuqoriga ko'tarib borar ekanizlar. Yuqoriga ko'tarib borib, oxiri bir kun shu bir qattiq zilzila sodir bo'pti-yu, shu zilzila sabab tufayli ikkala qo'shnini uylari, imoratlari buzilib, bir-biriga qo'shilib ketibdi. Hali ikkala qo'shni keyin uylarni qayta boshqadan qurayotgan vaqtda mana bir-biriga yordam berishib o'zlarining asli holatiga qaytibdi. Bir-biri bilan ino bo'pti yana. Bu bilan nima demoqchiman azlarim, haligacha bor insonlar hasad qilib bir-biridan haligi mana nafaqat uylarini tomlarini baland qiladi. Boshqa ishlarda ham bir haligi musobaqa o'ynaydi. Musobaqani o'zi aslida bir ehsonda, bir xayriyada o'ynash kerak azlarim. Yaxshi amallarda o'ynash kerak o'zi azizlarim. Insoniyat xatolarni tushunishi, hasad balosidan qutulishi uchun Alloh bu dunyoda Allohning mahrumiyatlari albatta bo'ladi azlarim. Belgi beradi, ishorasi bo'ladi azlarim. Allohning mahrumiyati. Nima bu bilan nima demoqchiman? Alloh taolo bizga shu hasad kibir, manmanlikni bir yo'qotish uchun bizga ishoratlar beradiki, bu har xil holatda bir sodir bo'ladi. Lekin biz bularga unchalik e'tibor bermaymiz. E'tibor bermaymizki, yana biz kibrimiz bilan, manmanligimiz bilan bu hayotda yashab boraveramiz. Azizlarim, shuning uchun iloji boricha bir kibrli bo'lmasdan, manmanlik qilmasdan, insonlarni bir dilini ortmasdan yashashga harakat qilishimiz kerak. O'zimizdan muhtojmizki, insonlarga, nogironlarga o'zimizga qarashimiz kerak iloji boricha azizlarim. Ko'p kibrlanma bo'lgin hokisor, kamtarlikla kamol topgaydir inson degan ekan donishmandlarimiz. Azizlarim, bu dunyoda faqat bizni oxiratimizga olib ketadigan
şu yaxshi amallarimiz, ihsonlarimiz, xayriya bir yaxshi amallarimiz azlarim. Umid qilamanki shu sinimizga ham ozgina-ozginadan bo'lsa ham qo'limizdan kelgancha yordam berib, birga xudo xolasi qarashamiz azlarim. Alloh rozi bo'lsin azlarim. Kimki duo qilayotgan bo'lsa, ko'rib turgan bo'lsa, kuzatayotgan bo'lsa, ihsonlari bilan mablag'i bilan yordam etgan insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Nimaki niyatlar bo'lsa inshaalloh ijobat bo'lsin. Musofirdagi, yurtimizdagi, qo'shni davlatlardagi barcha biz azizlarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Kelasi videolarda ko'rishguncha azizlarim, sog'-salomat bo'linglar. Ichkariga kiraylik-chi, sinimiz bilan so'rashib duolarni olib, xudo xolasa. Bu sinimiz duolari ham to'g'risi vaqtinchalik, nima deganingizda, shu uy bitgandan keyin bu yoqqa kelishimizga ko'p ham vaqtimiz ham, sharoitimiz ham bo'lavermaydi. Xudo xolasa duolarni olib, imkon bor duolarni olamiz. Dilyor bey, xormang. Yaxshimisiz? Mana qizlarim. Oxirigacha xudo xolasa chiroyli bo'lib mana ayvon bo'ldi. Adrashda ham qo'li gul usta rahmat shu ukamiz ham boriga shukr. Yo'q demasdan kelib, shularni yopib qilyapti. Dilyor bey, tomga loy bosdilaringizmi? Ha, bosildi. Ha, turpoq qayerdan oldingiz? Ko'chadami? Juda yaxshi qilsizlar, hali qora turpoqda. Aha, rahmat. Ha, ochib ko'raman xudo xolasa. Sizlarning ishlaringiz juda ham yaxshi-ku. Tekisda sizlar ishlaringiz. Mana mana shu joylar ochiq edi azizlarim. Şu videonu başta qanaqa sharoitdalayim bir ozgina qo'yib o'tkazaman. Juda ham chiroyli bo'ldi. Endi mana shu joyga ozgina bo'lsa ham haliga omborxona qilib bersakmi-kin deyapman sizlarga. Nimaga desalaringiz ko'mir to'kkani, shu narsalarni qo'ygani kichikroq bo'lsa ham omborxona qilib bersimiz kerak yozlarim. Qani harakat qilamiz xudo xolasa. Shu joyga omborxona qilib bersak, keyin tandirxona qilib bersak, tandirxona ham uyda oldidan uzoqlashadi anchagina. Mana sizlar. Kecha Toshkentda juda ham yomg'ir ko'p yog'di, qaytishda Perevalda haligi yengilgina qor yoqqan ekanizlar. Shu qorda suvlari keldi shekilli menimcha. Azizlar, Jahongirda bizi eski mana 1-1.5 yil avvalgi bizi mana kanalimizga obuna bo'lgan insonlar yaxshi taniydi. Jahongir O'zbekiston tumanidan bundan 1.5 yil oldin Xudoyorxon degan bolajonimizga shu 45 ming dollargacha mablag' yig'ib Hindistonga yuborgandik. Jahongir ayoli, keyin Xudoyorxon og'ir kasal edi, jigari sirroz edi. Birga ketishgan bular, bir 5 oy, 6 oy menimcha Hindistonda bo'lgan. Shu vaqtda Jahongirda ayoli homilador edi. Hindistonga borgandan keyin shu o'g'li Xudoyorxon operatsiya bo'ldi, ilik ko'chirish operatsiyasi ham bo'lgan. Yetkazilgan ilik ko'chirish operatsiyasi bo'ldi, og'ir operatsiya bo'ldi.
Jahongirda o'zi mana hozir sog'-salomat yuribdi. O'g'liga o'zini yiligidan bergan. Hindistonda keyin Jahongirda ayolini ko'zi yoridi. Yana shu bizning Imronimiz kanalimiz, Bolajon dunyosi xayriya fondi. Yana qo'shimcha yordam berdik-ku. Yangi tug'ilgan bolajonlarga Hindistonda 3000 dollar ekanda, haligi tug'ruqxonaga yotqizish. Şu 4 gün 5 gün tug'ruqxonada bo'lishi 3000 dollar ekan. Uni ham to'lab berganimizdan keyin ko'pchilik insonlar shu ism tanlashga harakat qildik, lekin Jahongir shu Imron o'z kanalimizda Bolajon dunyosi kanalimizda fondimizda ko'p yordam olganini bir hurmatidan o'g'liga Imronbek deb ism qo'ydi. Hozir Imronbek Allohga shukr juda ham yaxshi. Lekin Xudoyoxon kelgandan keyin ilik tushmadi, ellik kelik deganda shu joy jannatda bo'lsa farishtagina Bolajon o'tgan yili olamdan o'tib qolgan azizlarim. Ilik ko'chirish operatsiyasi juda ham og'ir operatsiya azizlarim. Aka-ukalarda, opa-singillardiki bo'lsa tushadi 100%. Lekin ota-onaniki faqat 50% tushishi mumkin yoki tushmasligi mumkin azizlar. Jahongir mana kelib, hozir mana hashar qilib o'zi xolis yordam beryapti azizlarim. Shu ustalarga yordam beraman. Sizlar mani o'g'limga menga yordam bergansizlarda mana kelib hozir o'zi yordam beryapti. Endi hojatxonani yana bir metrdan ko'proq menimcha urishimiz kerak yig'ishini. Shuni ham qilib berganimiz yaxshi bo'lardi, qiynalmasdi. Endi eskisini ahvolini ko'ryapsizlar mana. Mana ahvolda azizlar. Buni ko'rsatishni hojati ham yo'q o'zi-yu. Lekin shu endi ko'p qishloqlarda shunaqa holat endi baribir. Endi buni yaxshilab beramizda endi xudo xolasa. Bu nimaga agarotiga shu maysa haligi gazonda yaxshisini Otabek domlamiz, Otabek qori Marg'ilon shahar tuyagum jami masjidini imom xatibi shu maysa gullar, daraxtlarni beraman degan. Xudo xolasa ekamiz azizlar. Chiroyligina qilib. Nimagaki bilasizlarmi, bu sho'r turpoq ekan, yozda bayt chang bo'lib odam nafas olsa haligi qanaqadir o'pkasiga bir yomon ekanda bu. Sho'r turpoq changisi juda yomon ekan. O'sha maysaga beradigan bo'lsa, stiyajga qilib beradigan bo'lsa, xudo xolasa baytlarda chang bo'lmaydi. Haqiqatan mehmon akalarni va shu ustalarni ishi juda ham tekis ekan. Insonni qo'li gul azizlarim, sizlarni mana ihsonlaringiz, duolaringizda bir natijasi juda ham bir chiroyli, faizli. Sizlarni o'zlaringiz bir go'zal insonsizlar. Axloqlaringiz, odoblaringiz, tarbiyalaringiz juda go'zalligi uchun shunaqa chiroyli narsalar barpo bo'ladi azizlar sizlarda. Mana. Hozir ichkariga kiraylik-chi. Bu oshxona azizlarim. Oshxona stiyajga qilyapmiz. Ana turpoqni bolalar to'ldirdi. Chap tomonga ro'paraga gaz qo'yib beramiz. Tashqariga hali propan gaz balonini teshib chiqarib qo'yamiz deb oldim. Ichkarida gaz balon bo'lmaydi. Manaki pechka qilinadi. Keyin shu hali idish tovoq yuvgani mo'ka qilamiz. Shu tomonlarga hali delik turadi. Chiroyli qilamiz xolis. Mana azizlarim. Tepalar ham shuna bo'lib bitti mana. To'sinlar juda ham qalin, o'zlaridan chiqqan to'sinlar. Bu yotoqxona. Yotoqxonaga endi chiroyligina qilib moslab divanlarni qo'yib beramiz. Mana shu joyda pechka bo'ladi. Pechka qo'yamiz, mana to'sinlarda, baytlarda ham chiroyli bo'lgan. Mana shunaqa. Endi yotoqxonadan o'zi asosan Xolidoxonga mana azizlarim bilasizlar, o'tgan safar ham to'g'risi dard ichida juda ham endi ayta olmadi, yig'ladi, to'g'risini aytsam. Endi bir ayol kishiga, nafaqat ayol kishiga, bir insonga suv juda havodek zarurda azizlarim. Poklanish, namozi kaliti birinchi o'rinda tahorat.
poklanish, usul qilish, yuvinish, bu inson o'ziga qarash, haqiqatan bu juda ham kerak bo'lgan narsalarim. Hammom umuman bo'lmagan, umuman cho'milmagan bu ayol, umuman yuvmagan bu ayol. Bir yilda bir yozdi kunida bir ijtimoiy xodim, endi ijtimoiy xodim ham o'zining yaqin insoni emas-ku, ijtimoiy xodim endi qanaqa qilib bir artintirib yuntirib qo'ygan, xudoni o'zi biladi. Shu ijtimoiy xodimlarda o'zini ham vijdoniga havola, lekin to'g'risi bir inson bir insonga muhtoj bo'lishi juda bir achinarli holatda. Agar bu inson mehribon inson bo'lsa-ku yaxshi. Azizlarim, endi mana endi xudo xolasi shunaqa qilib chiroyligina qilib mana hammomni qilib beryapmiz. Mana hammom bo'lyapti, bemalol burchakda dushavoy qilamiz. Chap tomonga ariston qo'yamiz. Mana bu joyga rakini qo'yadigan bo'ldik. Ishni kirishdi. Mana bu joyga ropadagi nima? Unitas bu tomonga kirmoqchiman. Xudo xolasa. Azizlarim shunaqa mana rahmat sizlarga borlaringizga shukr. Homilarimizdan shu musofirdagi yurtimizdagi qo'shni davlatdagi bizni chet davlatlarda ko'rib, kuzatib borib, bizga yordam berayotgan insonlardan Alloh rozi bo'lsin. Azizlarim bilasizlarmi? Men harakat qilaman har doim shunaqa ishonchlaringizni oqlagani, bir yaxshi narsalarni sizu bizdan umrimiz ziyoda bo'lsin, oxiratimizga bir zaxira qilib qoldirgani bir go'zal bir fayzli xonadonlarda qilganim harakat qilaman azizlarim. Iloji boricha bir yengil, yelpi yoki bir oson yo'llariga o'tmayman. To'g'risi. Qiynalsak ham sizu bizdan bir go'zal bir imoratlar qolsinki, uzoq-uzoq yillar, 50 yil, 60 yil emas. 3 asr, 4 asr, 400 yil, 500 yil qoladigan bir siz bilan menga, bizning farzandlarimizga, bizning yaqinlarimizga bir sadaqa-i joriya bo'lib oqib boruvchi savoblari oqib borib turish kerak azizlarim. O'lim haq, Alloh taologa iymon keltirganmiz azizlarim. Kimdir 70 yil yashaydi, kimdir 80, 90 yil yashaydi, umrimiz uzoq bo'lsin. Xudo xolasa jannatlarda ham sizlar bilan birga bo'lishlik. Jannatlarda kulib ko'rishlik inshaalloh hammamizga nasib qilsin azizlarim. O'sha jannatlarda bizni qilgan imoratlarimizdan shu yerda yashagan insonlarda duolaridan o'qib boradigan savoblarni ko'rib, eshitib xursand bo'lib yurishlik barchamizga nasib qilsin azizlarim. Mana bizni o'tib ketgan yaqinlarimiz, ota tomonimizdan, ona tomonimizdan bu insonlarim ko'rib, hozir siz bilan men qilayotgan ishni azizlarim. Shu birga barchamiz qilayotgan ishlarimizni ko'rib, bu insonlar hozir juda ham xursand, kulib, maza qilib, lekin xursand bo'lyapti. Nimaga? Shunaqa bir farzand tarbiya qilgani uchun. O'tib ketgan yaqinlarimizga faqat bizning ehsonlarimiz, duolarimiz yetib boradi xolos azizlarim. Boshqa hech narsani bera olmaymiz, to'g'risi. Mana shunaqa chiroyli joylar. Endi tepaga chiqamiz. Keyin xoldaxonda oldiga kiramiz keyin. Lekin suv anchaga tushib qoldi. Bismillahir rohmanir rohim. Endi tepaga chiqamiz, azizlar. Bismillah. Ana. Shunaqa sizlar mana chiroyli bo'lib shu xona nima uy tepasida o'ylandi xolos. Bu tomonlar kerak emas. Abrashid, assalomu alaykum. Güzel, çarçın yaxşı mı yaxşı mısınız? Rahmat sağ olun da, Jahongir. Var mısınız, yaxşı mısınız? İmran Bey ile yaxşı mı? Çok da yaxşı. Ayızlar, hamalazı yaxşı mısınızlar? Rahmat. Rahmat güzel, Nur Muhammed, aleyküm assalam, güzel yaxşı mısınızlar? Çarçın yaxşı. Dövüşkür, rahmat. Yaxşı olup geldik. Periyavalda kora gendi, yengil yine. Uşağın için soğuk çıkıp oldu da. Yengil kora yok bana gen. Hadi İmran Bey yaxşı mı akır? Yaxşı olsun ilahim. Hozir men gapirib o'tib ketdim-da, Xudoyorxonda mana bolajonimizga ko'plab insonlar yordam beruvda, Jahongir mana. Allohning irodasi ekan endi, nima qilay? Harakat qildik qo'ldan kelgancha. Sababini bandasi qiladi. Ali qarab qul qovushtirib o'tirish kerak emas-da. Ota-ona, yaxshi insonlar sababini qiladi endi. Alloh qancha umr bergan bo'lsa, go'zon shunaqa bo'ladi-da. Qolgan endi Imronbekka
Yo, bu hatto güzelim. Her bir bendeki uzunu umurunu birsin, rızkını birsin. Başka bir insanda umurunu hoşu birmiydi. Her bir insan ki uzun Allah Teala umurunu rızkını yazıp koyduğunda güzelim. Şunu akıp olmasa günde başka. Neredeyse bir uzunuzu çarpmasayız bir kesel yok. Kolaşık yok. Uşu oylanıp oylanıp içeceğim bu mesele oturardı. Miyanı kandilir yolunu çarpmış gerek yok. Bilen o güzel. Sizlerce ağır, ne bilirsin? Farzan dağı cüriyem ne de? Yani sizler özleysen, çünkü İmran birdi, Allah birdi. Onu hep Hindistan'da birdi, sal bilintirmeyi koydu. Şu, eğer İmran birgen, tuğulmayı turgen boygen de, ama anca yine kıyım bolardı güzel. İmran bir çoğunu kaldık da, o küçükleriydi. Lekin Hüdyo Khan cüriyem bir haliyle. Şok, aligi gap geçiçen. Aklıyam juda ham nimetdi. Alloh qanday tinmasin bular. Hamma narsani berib qo'yarkan da, o'zi oladigan farzandi. Gapirsangiz ham hech qachon yo'q demaganda, xop deyapti. Xop degan so'zni yomon chiroyli aytdi. Xop deb turaverdi. Lekin bitta narsa borki, bu yerda ukajonim Alloh sizni Hindistonga Xudoyxonda olib bormasdan ham jonini olish mumkin edi. Lekin bu ko'plab insonlarni shu yaxshilik qilishiga bir sabab bo'ldi. Bir jamlanishiga sabab bo'ldi Jahongir. Hikmati ko'pdi, ukajon. Rahmat boringizga shu kelganingizga ham rahmat sizga. Xolasa shu opamizga ozgina yordam istayib qolsin deb. Rahmat. Avvalroq ham kelardim, hali endi o'zingiz bilasiz, uyda ham ozgina ishlar bo'lib qoldi. Samarqandda ishlayotdingiz, ishlar tugatdingizmi hali? Ha, o'shani bitirib bolalarni rozi qilib keyin chiqib keldik-da. Samarqandga qayta ishladilaringiz? Samarqandda kirishda anaqa Jizzax bilan Samarqand o'rtasida anaqa bor ekan. Pastarg'om? Yo'q, anaqa bor ekan. Ishtixon? G'alla orol degan joy bor ekan. Jizzax viloyatiga qarab ekanmi? 10 kilometrdan keyin o'zi Samarqand. Jizzaxdan chiqib ketasiz, shu Samarqandga kirish ikkalasining o'rtasida. Adilka qildingizmi yoki o'sha? Adilkam? Mayli. Filma bor ekan shuni ko'rdik. Mana chatchim yo'q jon, rahmat sizga men. Hali xotirjam yo'llashingiz bo'ldimi? Rahmat. Yana qolgan ishlarda ketdamiz. Hali ish ko'p hali. Kesam devordan bitir qo'yish kerak. Ha, eshikka turkasi bor. Ha, xudo xolasi. Jahongir. Endi bo'ldi endi. Endi qo'lga shunday qo'yib yubormayman Jahongir. Uka jonim bo'ldi endi. Şu ihsonlikni qilib final tugatib, keyin bo'ldi aka, endi kim to'g'ri desiz, yo yuring deymiz yana. Bundan keyin ishlarga xudo Alloh yo'llaringizga boramiz. Rahmatga shukr. O'tiradigan naqa yo'q. Bekorchidan xudo bezar. Aha. Bekor turgandan ko'ra bir savob ish qilsak o'sha yaxshi. Rahmat, rahmat. Lekin sizni bilasizmi, Toshkentlik Xolida hoji onam juda ham katta ko'p qo'llab-quvvatlagan. Esingizda bo'lsa, birinchi sizda bir ishonch ham yo'q edi. Bilmayman, endi bu katta pulda yetishganda birinchi Hindistondan doktorlar kelganda shu 30 ming dollar bo'lganda men boshim shoq bo'lganda bunaqa pul topishga men aqlim yetmaganda. To'g'ri, endi o'zingizdan yo har tarafdan 10-15 ming dollar chiqishi mumkin edi, lekin qolgan 30 ming undan tashqari aqlim borgandan keyin ham yana 40 ming dollarga ko'paydi. 42 ming dollarga aylanib ketdi. Xudo degan joyimiz bor ekan, xudo yetkazdi. Yo, mana shu kunni yaxshi eslaymanki, bir 6000 7000 pulingiz bor edi, o'ylanib yurardingiz. Menga 3 oy oldin aytgandingiz, 3 oy o'tib ketdi. Keyin Xolida hojon ham telefon qilib, o'zingiz uyiga bormasangiz bo'lmaydi, Jahongir yuraveradi. 1,5 yil harakat yurdik. Keyin haqiqatan 100 ga bordim. Bir narsa qilib 8 mingga aylandi. Keyin takel 12 mingga aylandi. Aeroportga yuring-yuringni majburlab yurasiz. O'sha kuni ham qo'lingizga pul berib chiqarib yubordim. Ya Xudoni qudrati bilan qarang, borganingizdan keyin hamma mana e'tibor berib, qancha insonlar yordam berdi-yu. Mana Dilmurojonlar bor, bir oy ikkalaringiz haligi jonli efir qilib har kuni. Kuniga. Ha, Dilmurojonga ham rahmat. U ham tuya ustida kasallarga yordam berib, jigar sirrozlarga yordam berib yuribdi. Ha, hozir shunaqa qilyapti. Iloji bo'lsa turibmiz ularni. Kunduz hoji enamiz bor, bitta maqtab turibdi. Kunduz ena. Shunaqa ko'zonim. Mayli, Jahongir bilan pastga tushib chiqaman-a, bo'lsami? Bo'pti. Abdurashid. Xudo xolasa bugun rekasini qoqasizlar-a? Shifrni endi ertagada endi bugun men harakatini qilaman deb olib kelishdi. Shifrni ertaga.
Şuna qilib uyga jon nima gelsiz boshqa ishlar bo'lsa, shifrda bir hojakam olib beraman deganda, xudo xolasa qani, balki bugun bo'lib qolar. Bu qosob keltirib qo'yamiz. 48 mingdan O'kirovshdagi birinchi uydagi akamiz olib kelibdi, 48 mingdan olib kelibdi. Shu Qo'qondagi shekilli menimcha. Orzoloq. Ha, xudo xolasa. Endi qarab turing, uyga jonni hisobingizni oldingizmi axir? Men tomda ham hech qancha emas ekan. Oldin ham kaltalar bir xil qilib yopib yuboramiz, ochib. Mustahkam bo'ladi-da mana. Ha. Balat bas. Keyin ko'p chiqmagan. Mana qil ko'p chiqarib, balat qilib olsangiz, taq ortaveradi. Ha, o'zi Xoldibek aytdi-yu, bu shifrni qo'qqandan keyin 26 ta shifr uchgan ekan. Yana boshqatdan yana Batta bir endi uch qatordan hisoblab ko'ring, bir 60 ta shifr. Endi yarmi uchgan ekan-da. Şu 26 şifre üç ketken ayken. Yani boş katta yana koktırgen. Yo bana... Müstahkem buluş için çift hasrak. Yani bu bizden körer ne mankıb etti bari bu. Aha. Şamal güçlü rabı çekerek. Aha. Şimdi yani mesela az rak çıkan şey. Kukanı şamalı bari güçlü bul etti. Yani siz yaş kıldıyız. Bu tam anlayayım kendi yurt kıldık. Ali ki şamal kirmiydi, kötar var mıydı? Tayin yok oramız. Ha, tayin yok oramız. Patalı yukalı çırağı yine kaldı. Bu da kalesi. Hayır. Mustahkem olsa, hı-hı. Şuna kalemize güzel kudu kalırsa. Tağlarda karıyla hemen azla hemen, ooo ne. Halde hasıyla üstüler dua kalırsa hemen, ışçılar üstülerde. Kısa kitabına kaldık. 350 misal otu verdi. Razı bolas mı yaptılar ya bir yalnız razı bolas. Bu akıllı niçin var gibi yapsın? Allah'ım, ulan kanı canlarının sağlığı olsun, ümürlerinin ucağı olsun. Kanı canlarında hemşe tuğlar bulsun, kutsançılık kullar bulsun. Ulan kıyan hizmetlerinde razı buylar. Ola çakalarında orzu havaslarını, kavallarını kuru gürüler ilan. Allah'ım, hemşe yıllarında olsun, müşkillerinde olsun, hocalarında ravan kutsun. Ulan Hatta bu selamın yan tanıcılarının sağ olsun. Bunların kıyan hizmetlerinin de razı olsun. Razı olsun. Rahmet. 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 Zor, zor, zor. Yaxshi insonlar, yaxshi insonlar. Allah razı olsun, mutlu musun? Ha, zirik kıvamet mi ki yoruluyoruz ki? Ama annen de huzur ne vardı, hayatta. Şimdi kudu halese, tam ustalar hemen bugün reken koka diyen dursun. Yerteki bir gün ben oladı. Belki şifirde hareketini kalemem. Şifirde okyatır koysam, tam o kendi olay vardı. Okyatır koysam, bir gün iki günü yapardı ki, bu tamamda açı uğrağımız. Bu tamamda açığımız da, bu tamamda bir kılda kalıp tek iskin yapıp yaparız. Kudu halese. Böyle, senin. Selam, assalamu aleyküm, yine bir bar, yakışı mısınız? Soğularda kinelme yapsın mı ahir? Çıda yaptı, sana görüşürüz. Yaşı günler kili yaptı ya, Huda Halası. Huda Halası, az kaldı. Uz izem hoş geldin, bir yaşı barıp geldiniz mi? Rahmet, rahmet, yaşı barıp geldim. Kınılmaz izin mi? Yo, yaşı buldum hani, hoca onem, Miyasar hoca onemler, Kur'an kitaplar, tacidi bilen, tercimesi bilen, kiyen, uzunki köyleyler, şunaki sarpalar, birgeneken, kiyen, İkram qori bor ki mana albomona uyda Qur'on tilovat qilgan ukamiz. Aha. Farg'ona masjidining imom noibi. Aha. O'zlariga Qur'on kitoblar bir boshqacha bir nimadan keyin masjidga Qur'on kitoblar berib yubordi-da hojona. Hojona ham ko'rdik, mehmon qildi borgan kunimiz. Keyin Mahmud odami, Ayza xolami. Aha. Keyin bolalarni shu bahonada haligi akvariumga olib kelib aylantirib chiqdim, chiroyli xursand bo'lishdi ular ham. Aha. Keyin ukalarimiz bor edi. Ular bilan ko'rishdim. Asosiy borishimiz maqsadi ko'zi ojiz, kalsa qo'l, keyin bitta oyog'i yo'q. Shunaqa nogiron bolajonlarimiz bor-da, Xoldixon.
Farg'onada ham bunaqa bolajonlarimiz ko'p. Maxsus mana internetlar bor-ku. Shu maxsus maktablarda o'qiydigan bolajonlarimizni prezidentning 5 tashabbusiga asoslanib respublika final bosqichi bo'ldi sportdan. Shaxmat, chashka, tennis, futbol. Biz Farg'onadan ham bir 17-20 ga yaqin bolajonlarimiz olib borgandik. Butun Qoraqalpog'iston, Buxoro, Xorazmdan. Maqsad bu bolajonlarimiz ichida yaxshi sportchilar tanlab turib, trenerlarga xuddi seleksiya. Trenerlarni nazariga tushadi. Hammalar trenerlar sovg'a qilishdi. Rosa xursand bo'ldi bular, bu insonlar. Men o'zim ko'rib to'g'risi ayniqsa mana hali xafa bo'lmaysiz, lekin ko'zi ojiz, mualligi kamsuqo bolajonlarimizni ko'rib, gaplashishini, bir-biri bilan mehrini ko'rib, men to'g'risi juda ham bir endi g'alati bo'lib qoldim-da ochig'i. Nimaga shu insonlar ham bu dunyoga haqli? Oldixon. Sog'lom insonlar bu dunyo biziki deb o'ylamasin. Bu insonlar men bilmagan ekanman shu paytgacha bu insonlar o'zini olamda baxtli ekan. Qarang, faqat bitta narsaga men e'tibor berdim. Hamma salom beryapti-da, so'rashyapti. Lekin bu insonlar sog'lom insonlarda oldida ozgina bo'lsa ham hali kamsinib, hali hijod bo'lib yurar ekan-da. Bunaqa bo'lgan narsa. Tortib yuratdi. Ashnaqa ekan, tortib yurar ekanda, Xoldixon. Shundan ichim og'ridi mana. Shu bolajonlarimizni xursand qildi. Mana nima bo'ldi? Bor keldik. Kim kelgan? O'sha hokimiyatdan kelib ketishdi. Hokimiyatdan kelib. Shunaqangi yordam so'ragan ekansiz deyishdi-ku. Men aytdim, o'zlaring yordam beraman dedilaring dedim. Endi mana yordamni berishni boshlaylar dedim. Mana shuncha yangi o'zgarishlar qilibsizlar deb ular ham hayron qolib ketishdi. Ancha o'zgarish bo'lib ketibdi-yu bitta deb. Keyin shunaqa dedim, Farg'onalardan kelib mana yordam qilyotibdilar uzoq yo'llardan. Sizlar shunda turib yordam qilmayapsizlar dedim. Biz ham yordam qilamiz deb ketishdi endi bilmadim insofni o'zlariga berishsin. Mayli sen insofni o'zlariga bersin. Siz asosan xalqingiz bor. Mehri bor insonlaringiz bor. Xalqdan qo'ymasin. Ilohim, ilohim. Xalq ozginadan bersa to'ydiradi. Bir mushtdan ursa hali nima deydi? Nag'in aytmay qo'ying. Endi bu hali hazilomiz gapmi, lekin xalq beradigan bo'lsa mana chiroyli mana fayzli bo'lib bitaveradi, sen ham xudo xolasa. Ilohim, dunyoda yaxshi insonlar ko'p, nima rahmatullohga, xudoga shukr. Mana anu kamitaniyani ham o'qib berishadi. Bir xil insonlar bu ayolni ko'zi ko'radi deyish kanjular ham bor ekan. Ilohim shu. Yo, bitta odam yozib olibdi xolos. Yo, rahmatullohga, ilohim ko'zi ko'radi degan insonni ham umri uzoq, rizqi ulug' bo'lsin. Nimaga o'sha insonni aytgan gaplariga farishtalar amin deb, ilohim ko'zlarim ko'rib ketsin. Shu narsaga men xursand bo'ldim. Menchi xafa bo'lmanda, ko'zlari ko'radi ekan, deyishki yo deb yozishganiga xursand bo'ldim. Ilohim shu insonni shu yozgan nimalari ijobat bo'lib, ko'zlarim ko'rib ketsin. İnşallah, inşallah. Xudo xolasa men ham shunday yaxshi insonlar qatorida men ham bir endi kelajakdachi oyog'i yo'q, ko'zi ko'rmaydigan, gapira olmaydigan insonlarni ham orzu havasi bo'ladi-da, rahmatullohga. Hamma bu dunyoda orzu havas bilan yashaydi, to'g'rimi? To'g'ri. Bu dunyodachi rahmatullohga hamma narsaga odam to'yar ekan, pulga ham, uy-joyga ham, hamma narsaga to'yar ekan, bitta narsaga to'ymas ekan, bu mehrga. To'g'ri aytasan. Bu mehrga to'ymas ekan inson hayotda, ammo pulga ham, ovqatga ham, hamma narsaga to'yar ekan. Hayotdan ham to'yar ekan. Lekin bitta narsa odamni ushlab turar ekanki, mehr. Mehr degan narsa odamni oxiratga o'lgisi kelmas ekan-da odamzotchi, shu mehr borligi uchun. Bu mehr uchun dunyoda eng qimmat narsada, singlim. Mana qadrli narsa, puldan ham qadrli narsa mehrda. Biz o'ylaymizki, kimgadir bir molimiz bilan, pulimiz bilan yordam qildik, u bizni yaxshi ko'rib qoladi deb o'ylaymiz-ku, lekin adashamiz-da. Birinchi o'rinda mehr berish kerak. Lekin shu mehrga ham ayrim insonlar mehr bilan javob qaytarmas ekan. Xoldiqa, shunaqa insonlar ham bor ekan. Siz mehr berar ekansiz. Lekin sizning mehringizni ular suiiste'mol qilib, hali xuddi ular menga shunaqa muomala qilish kerak deydigan insonlar ham bor ekan-da.
oramızda. Rahmetli ki oğlumuzdan gelip oğlum siz benim cüde kottakon rahmet. Bana mahallemizde, bana sizi nemeleriz bilen, bana gepleriz bilen, başka minge küçülü itibar bir geniz üçün, bana mihrizde ayama geniz üçün, bana kubçilikke, anuna kalki sabah bulu yaptıkken, Kudoy'a şükür, Allah'a şükür, bana mahallemizde bir yakın insanım, kelib meni uylarida mana baniya qidirishdi. Xudoga shukr, mana sizning gaplaringizdan ta'sirlanibman. Endi Alloh insob beribman. Endi nisi menga qorong'i. Xudoga shukr, keyin shu insonning farzandlari ajoyib qizlar. Ilohim oilalari bilan baxtli bo'lishsin. Shu qizlari aytdilarki, xola, mana o'sha insonga rahmat, o'sha rahmatullohga rahmat. Farg'onadan bolalarini olib kelib, hali sizning xonadoningizda xizmat qilayotibdi. Haligi Imronbek bolalar, yosh bolalar g'ish ko'tarib xizmat qilayotibdi. Nahotki bizning mahallada bironta vijdonli inson menga kirib yordam bermasa-ya, men uyalib ketdim degan gaplar ham bo'ldi. Mayli, insof bersin. Insof bersin hammaga. Mana qilgan yaxshiligingizni mana hamma birinchi Alloh qolursa hamma insonlar ko'rib turibdi ekan rahmatullohga. Juda kuzatadigan insonlar ko'p ekan. Ko'p sinim. Endi bu insonlarni biz ko'nglini ortmoqchi emas edik. Endi hozir gap ochib qoldingiz. Endi hozir gapirmasam bo'lmaydi sinim. Haqiqatan shu videoda men bir qo'ni qo'shnichilik haqida yana bir ibratli bir hikoya gapirib beraman. Videoni yo boshda yo oxirida. Lekin bitta mahallada bir sizga o'xshagan bir muhtoj, bir miskin inson bo'lsa, bu qo'ni qo'shnilar to'g'risi yordam berish kerak edi. Endi balki keyinchalik endi bandasi ham ham xatokor, gunohkor, balki kibrini, bir manmanligini yo'qotsa, bizdan keyin ham yordam berar xudo xolasi. Bu degani hayot tugab qoldi degani emas. Lekin hozir ayni vaqtda biz kelganimizdan beri hali birorta qo'shni chiqib, bir xormagan demadi yoki bir pila choy ko'tarib chiqmadi. Rahmatullohga. Endi mana shu mahallada ish turgan bo'lsa xafa bo'lmanglar. Balki sizlarga ham Alloh bir hidoyatga boshlab sizlarni ham shu sinimizni o'zlaringizni bir haliga himoyalaringizga olarsizlar. Lekin mana bir oy bo'layotgan bo'lsa, bir oydan beri hali birortalaring mana chiqib bir yordam bering yoki shirin so'z bilan nima qilyapsizlar degan gapni gapirmadilaringiz. Mayli, bularni biz ayblamaymiz, lekin o'zlarini vijdoniga havola. Biz u yoqdan kelib qilib beryapmiz deb men minnat qilmoqchi emasman, lekin to'g'risi o'zlaringiz oldilaringizdagi bir singillaringiz, o'zlaringiz bir xola-xvol so'rasangiz ham mana mehr kerak degandek, mehrlaring kerak xolos sizlarda. Rahmatullohga. Shunaqada. Ozingizdan gapingizni oldim, siz Toshkentga ketgan kuningiz ertasiga mana bu bodomni kesdi degan qo'shni borlar-ku. Ha. Shu inson mana bu ustalarimda o'sha kuni mehmon kelar, obedgacha devorni tugatishdi-da. Ha. Bir kun oldin bular telefon qildi. Bu qo'shnim telefon qilib, ertaga obedga nechta ustalaringiz bor deydi. 6ta dedim. Ertaga obedga nima harakat qilmay qo'yavering opa. Biz osh qilib beramiz deydi. Rahmat, rahmat. Yo'q, yo'q dedim. Qo'yavringlar. Xudoga shukr, hamma narsa yetarli. Qilyapmiz hamma narsani. Desam, yo'q, opa, bitta joydagi odammiz deb o'sha insonda ayollari telefon qildilar. Ertasiga o'sha pomidorlar, kompotlar, oshlar, non olib chiqishdi ustalarimda obedlarni ko'tarishdi. Rahmat, mana qarang, boriga shukr mana. Shuncha aytayapman-da mana bitta bilsa, bu yomon narsa emas. Bizning gapimiz yomon emas. Biz bu insonlarni yomon demoqchi emasmiz, lekin Alloh hidoyatga boshlab qo'ysa, bu albatta yaxshilik. Mana qancha xursand bo'lgandirsiz axir. Ha, albatta. O'sha kuni keyin biz haligi vaqtdan unumli foydalanib, non yopib oldik, nonlarni yopib oldik. Xudoga shukr. Hech ham hayotdan nolimayman. Siz juda ham yaxshi nimalarda sababchisi bo'lyapsiz. Ilohim umringiz uzoq bo'lsin, tana joningiz sog' bo'lsin. Yo'llaringiz ochilsin, mushkullaringiz oson, hojatlaringiz ravon bo'lsin. O'sha ayolingiz bilan baxtli bo'lib, o'sha qarib umrlaringizda oxirigacha bolalaringizga bosh bo'linglar. Amin, amin. Tezkor. Rahmat sizlarga. Shu qo'shnimizga ham rahmat bo'lsin. Shu bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, akajon, Alloh rozi bo'lsin sizdan. Mana haqiqatan juda ham yaxshi qilibsiz. Mana ustalarni mehmon qilganingiz, men xabarim bo'lmabdi, lekin qolgan qo'shnilarimiz ham nasib qilsa, sekin-sekin shu videolarimizni ko'rsa, balki e'tibor berib,
sizga ozgina bo'lsa ham bir mehrini berar xudo xolasa. Lekin men bunga ishonaman. Bizdagi ham albatta sizga yaxshi qarashadi, yaxshi qilmay qilishadi. Nimaga? O'zimiz ham xabar olib turamiz-da kelib. Vaqtimiz kelgan bo'lganda. Lekin shu qo'shnimizga rahmat. İsimler kim idi? Jamoldan. Jamoldan aka, Alloh rozi bo'lsin aka. Oilangiz bilan tinch bo'ling mana. Qancha xursand qildingiz? O'zim ham xursand bo'ldim, Xolidaxon eshitib mana. Bu xursandchilikda e'tibor, mehr insonga kuch-quvvat beradi-da, Xolidaxon. Hattana. Hokimiyatdan kelganlarga ham aytdim. Mana dedim, uzoq yo'llardan 2 soat yo'l bosib dedim, kelishyapti dedim. Xudoga shukr dedim. Bitta musofirliklari ozgina bilinyapti dedim. Kelganlaridan beri endi musofir inson dedim. Bitta hamma narsani bilishmaydi dedim. Masalan dedim, Ulug'bodom kunga ham dedim. Nalinaqa nima qilishdi, 100 marta telefon qilishdi dedim. Avval bir telefonni ko'tarmasdan dedim. Ancha qiynab olishdi. Iltimos sizlardan dedim. Qo'llab-quvvatlab yuboringlar desam, bo'ldi, xudo xolasa to'g'ri tushundi deb ketishdi. Endi hisob bersin Alloh. Xolidaxon, xafa bo'lmang, singlim. Xudo xolasa hammasi chiroyli bo'ldi. Mana juda ham bir fayzli bo'lyapti. Xudo xolasa. Mana homiylarimiz bolajon dunyosida mana ko'rib turibsiz. Imron us kanalida mana musofirdagi yurtdagi yurtimizdagilar mana qancha insonlar. Jonlari sog' bo'lsin. Hammamiz birgalikda xudo xolasa siz ham xursand kuningizda bir chiroyli ehsonlar bilan yetim bolajonlarimizni olib kelaman. Xudo xolasa. Yetim bolajonlarimizga haligi osh, shirinliklar yegizramiz. Xudo xolasa. Otabek domla keladi. Xudo xolasa. Ikrom qori keladi. Xudo xolasa. Mana siz yuzingiz ham xatmi Qur'on o'qiymiz, xudo xolasa. Xudo xolasa. Mana singlan bitta duo qilib bering, chiroyli duo qilib bering musofirdagilarni, hamma insonlarni. Ilohim, ilohim, mana shu yaxshi insonlarni ilohim bergan xayrli ihsonlaridan gohida qabul bo'lsin. Ikki dunyolarini Allohim obod qilsin, ilohim. Tanajonlari sog' umrlari uzoq bo'lsin. Musofirda yurgan yurtdoshlarimizda ham ilohim tanajonlari sog' bo'lsin. Allohim o'z panohida asrasin. Xavf xatarlardan o'zi asrasin. Oq yo'l oqoringlar bersin ilohim. Tanajonlari sog' bo'lsin. Hech qachon musofirliklarda kasal bo'lishmasin ilohim. Nimaiki yaxshi niyatlari bo'lsa Allohim niyatlariga yetkizdirsin o'shalarni ham ilohim. İlahim ilahımda sağ salamat öz yurtlarına ilahim öz oylalara bağrıya kirip gelişliğinde Allah'ım nasip kısın ilahim. Bimar bolajonlarımız diyem ilahım Allah'ım kup kutarda şifa versin ilahim. Bu şey bimar bolajonlarım ilahim otanalarının baktılarına soğayıp gitsin ilahim. Homiladorlarimizga ilohim oq yo'l o'g'riklar bersin ilohim. Ko'z ojizlarga ilohim Allohim nur bersin. Bu yuchirulik yorug' dunyoni ko'rishdan Allohim hech kimni mahrum qilmasin. Amin ilohim atkas kelsin. Ilohimda hammani tani joni sog' umrlari uzoq bo'lsin ilohim ilohimda dunyo turguncha tirishsin. Rahmatullo aka sizni ham tani joni sog' bo'lsin. O'shalardan kelib meni yolg'izlatmay, meni bir vayronay kulbamda obod qilganingiz uchun ilohim. Ikki dunyoz obod bo'lsin. Bolalaringizni baxtlariga sog' salomat bosh bo'lib yuring. Qayerda bo'lsangiz ham ilohim ilohimda Allohim o'z panohida asrasin. Tani joni sog' umringiz uzoq bo'lsin. Ilohim atkas kelsin. Singlim o'sha kommentariy yozgan singlimiz ekan bitta. U ham haligi ko'zlari ko'radi shekilli deb yozgan ekan. Singlim men bundan xursand bo'ldim. Sizning niyatingiz xudo xolasa shu uylar bitirganimizdan keyin bundan nimaga xursand bo'ldim bilasizmi? Ko'rsinlar. Ko'rmagandan ko'ra biz davolatib operatsiya qildirib ko'rgizadigan bo'lsak yori olamni yana qayta ko'radi singlim. Xudo xolasa ko'radilar. O'shuning uchun men yozib qo'ydimki, ko'zlari xudo xolasa inshaalloh ko'radilar deb yozib qo'ydim. Shunaqa javob berib qo'ydim. Shunaqa. Rahmatullo aka, menda bitta xarakter bor-da. Haqiqatan mana televizorlarda ko'rasizlar aka. O'shatlarda ikkita oyog'i yo'q insonlar futbol o'ynaydi, bilasizmi? Ikkita oyog'i yo'q insonlar ish qiladi, bilasizmi? Oyog'im yo'q deb ular o'tinmaydi. Menga birovga muhtoj bo'lishdan zerikadi. O'zanchidan ham inson harakat qilaveradi. Men masalan qiynalamanda, hali ishim vaqtida bo'lmasa, men qiynalaman. Men deyman, ojiz basman, sog'man, qo'l oyog'im sog'.
Men tozda yashashim kerak. Men tozda uyda o'lishim kerak demanda rahmat, lekin men pokiza yashashim kerak deb men harakat qilaman. O'sha sog'lardan nima kam bo'lgim kelmaydi. Kam bo'lgim kelmaydi. Shuncha harakat qilaman. Bilaman seni. Harakat qilaman. O'shuning uchun bir bandasini bir bandasiga muhtoj qilmasinki, muhtoj bo'lgan bandasi o'ksinadi. Endi hali yordam bergan bandasi minnatli qilib qo'yadi yoki og'rinadi. Shunga singlim, hammasi yaxshi bo'ladi xudo. Lekin sizga men to'g'risi harakatlaringizga, bir dunyoga qiziqishingizni ko'rib, o'zimga ham kuch olaman. Ochig'ida shunchalik siz harakat qilyapsizki, endi sog'lom insonlar harakat qilmasa bu uyatli holat. Mayli, xafa bo'lmang singlim. Bugun ustalarga javob berib yuboramiz kech payt. Ertaga bir kun dam oladilar, xudo xolasa bozor kuni. Dushanbagacha men shifrlarni olib keltiraman. Xudo xolasa. Tayyorlatib, tom yopiladi. Xudo xolasa qo'ygani yaxshi bo'ladi. Ko'zlaringizda Allohdan so'rang, sun'iy gavharda ham eng yaxshisini xudo xolasa. Shu jichchi yorug'lik sezib qolsa bo'ldi singlim. Xudo xolasa. Quyoshda mana lampochkaning yorug'i bo'ladi-ku. Shuni sezib qolsa, demak buni birdaniga bo'lmaydi, lekin bunga 1 yil kerak bo'lar, 5 oy kerak bo'lar, faqat sabr qilamiz. To'g'rimi? Mayli singlim, men ustalarga qaror ya. Bo'pti singlim. Rahmat aka, ketaman. Sog'lik. Bo'pti. Mana azizlarim, singlimiz Xoldaxonni ham ozgina bo'lsa ham shu yuragini bir yumshatib, shu dardlarini haligi gapirtirib nima qilyapsizki, sababi inson o'zini ichiga olaversa yuraklari siqilib ketadi. Bir hamdardi bo'lish kerak, ham suhbati bo'lish kerak azizlarim. Endi Xoldaxonda hamdardi, ham suhbati bu azizlarim sizlar bo'lasizlar. Men faqat bu singlimizni ichidagi dardlarini mana sizlarga yetkazib beryapman, iloji boricha yetkazib beryapman azizlarim. Shuning uchun mana Xoldaxonga bizning videolarimizni ovozini eshitadida Xoldaxonga shu qo'shni qizlar chiqib kommentariyalarni o'qib beradi. Bu odam qanaqa, tuzilishi qanaqa, gapirib beradi. Azizlarim, kommentariyaga Xoldaxonni qo'llab-quvvatlab, nafaqat Xoldaxonni, boshqa insonlarimizni ham yozsalaringiz, bu insonlarni yarimta kuyini butun bo'ladi. O'zlari aytgandek, faqat mehr kerak bu insonlarga azizlarim, ozgina e'tibor kerak. Mana shu xonadonlarimizni chiroyli qilib, mana faizli qilib bitiradigan bo'lsak, bu imoratlar uzoq yillar sizlarga, bizga, hammamizga sadaqa-i joriya, ya'ni oqib kelib turuvchi savoblar bo'lib turib, amal daftarimizga chiroyli bo'lib yoziladi azizlar. Quyosh paneli bor ekan, quyosh ariston ekan. Bu azizlarim, quyosh aristonni ham iloji boricha ishlatamiz. Harakat qilamiz. Ishlatishga harakat qilamiz.